7000 8000 puli bor ham telefon qismi variant variant ham qilamiz. 5000 puli bor ham do'stlar. Ya'ni ichki dizaynda yaratilgan juda qiziqarli mashina ekan. Xudo xolasa ekan pulini yengil dedilar. Buni Sentra'ni birinchi pozitsiyasi 2020-yil. Malibu 1 mana sizlarga do'stlar. 12 ga 13 ekan 180 ming bermadi. 14 yarim ga bermadi. Ustiga yursa gaplashamiz. Orqada 222 Stop. Assalomu alaykum. Barakot o'z YouTube kanali qadrli obunachilari. Aka, omonmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaygina. Eson bo'ling. Do'stlar, Farg'onadan so'nggi video bo'ladi bu. Xohlasa sizlar so'ragan avtomashinalarni chiqardim, ko'rdilaring degan umiddaman albatta. Ushbu videorolik orqali ham ko'rmagan avtomashinalar ham bo'ladigan bo'lsa, xohlasa qo'ldan kelsa ko'rsatganman dehqonlardan. Variant so'ragan do'stlarimiz bor edi. Ko'rib borasizlar o'sha o'zimizni doimiy avtomashinalar Lacetti, Gentra, Cobalt deganda Malibu'lar ham bo'ladi. Ko'ringlar, video yoqsa albatta like, podpiska qilishni unutmaymiz. Albatta keyingi videorolikda o'tkazib olmaslik uchun qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yasizlar. Hammaga rahmat, videorolikni boshlayapsizlar. Malibu 1 mana sizlarga do'stlar, 12 ga 13 ekan, 180 ming probegi bilan Malibu'da full komplektatsiyasi. Toshkent nomerda bir so'raymiz, hozir berishadimi? Generalliymi, afarmliymi, xudo xolasa ma'lumot yetkazilinadi. U ichida ancha ishlar qilinibdi-yu buni. Aquaprint mebelni glyansovli qilib qilingan, mana ko'rishlar mumkin. Yo o'tda deb konsolimiz ham to'laligicha mana ko'rishlar mumkin, qoshlari bilan birga chiroyli qilib qilingan ekan. Propanda mashina. Propanda 912 limit kontrol bo'ladi, aytib o'tganimizdek o'sha Malibu'da fulli. Mana bu yerda ikkita xotirasi bor, undan tashqari elektron boshqaruvga ega xotira bor. Shunchalari bo'lgan avtomashinani. Bismillah. Shu joylariga borman mana. Hozir ancha-ancha mashinalarimizda yo'q mashi. Hamkarat deymizmi shunaqa. Propan 4-chi pakaleniya, ko'rib turibsizlar mana, 4ta farsunkasi. Hop, aka, buni motorida rasxoti yo'qmi? Motoriga kulish tegmagan. Kulish tegmagan, behijolati, holati go'zal. Kraskasi spetni o'z qanaqa? Shu orqa eshikda shapaladi, orqa qanaqa? Bo'ldi, hozir shapaloq-shapaloqlarni bir ko'rsatib o'tamiz. Sotildimi aka? Qancha bo'ldi? Ha, o'zlaringiz ketishyapti ekan. Hop. Mash qanot bilan eshikda aka. Qanilar aka? Ha, shetda, mashinada. Aka, hop. Aşağı iki olsa da? Haa, aşağı. Ne olsa bak. Pülü kaç çeke bunu? 16 bin kâbı. 16 bin yolu bak. Yürüme gel mi? Yürüme gel mi? Türgen maşini eke. 22 mi? 32'den yer taşı olur. Keleştirelim seke. Verime geniz bu gelmesin. Yakınlaştırıp böyle. Soğuda körgen bu seke. Telefonu kılışak. Daha olası. Keleştirelim. 14 yarım ya vermedi. 14 yarım ya vermedi. Üstü gürse yaklaşalımız. Bir 7000 8000 puli bor ya variantam o'ynaymiz aka. Kelishamiz. Hujjatlari qanday bo'ladi aka? Generalni oldi sotdi, o'zlaringiz nomlaringizda behazolat bitkizib beraverasizlar. Do'stlar, telefon qilasizlar, Malibu'da o'sha full OE komplektatsiyasi, xudo xolasa nasib qilsa biz xursand bo'lamiz. Nomerni aytib qo'yamiz. 91 91 652 47 15. 652 47 15 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar avtomashinani. Güzel holatda, chiroyli. Endi narx-navosini bir kelishasizlar albatta. Bo'laveradi. Obunachilarimiz Nexia 3ni mana hozir narxi oshib ketgan holatidan sizlarga ko'chadan syomka qilyapman. 19 ga 20 avtomashinamiz. Xo'p, 222 dizaynda diskalar qo'yilgan. Balon holatlari yaxshi. 130 ming probegi bor. Salonni ochganimizda patsetkalar oq qilingan ekan. Multi rulimiz bor, tablolar terilgan. Chexol holati yaxshi, 4-chi pozitsiya avtomat, aytib o'tdim, aytib o'tmagan bo'lsam eslatma. Bari bor, mana ko'rib turibsizlar, sistemani ham podsvetkasi polni yoq qilingan, vidreyserata zadniy kamera avtomashinada. Do holati salon holatida qilinadigan ish yo'q, shumkalari ham bo'lgan ekan avtomashinani. 905 yoki 6 mejigardan pulti bor, injektor 4-chi pakaleniya gaz holati, do holati zo'r mashinani desa bo'laveradi. Qarab minilgan, endi dehqonni qo'lidagi narsa motor batonlari yuvilmagan. Orqada 222 stop farasi. Aka, hujjatlardan muammosi bo'lmaydi xudo xolasa.
hujjatlardan muammosi yo'q, dehqonni qo'lda aytib o'tdim, mana faqirchalari, o, akam varjonniklar kelyapti. Mashinani yuvgani to'liq. Bu yerda bir qator adejda bor ekan. Pitno mitno yo'q. Pitno yo'q, buni qopqochasini qo'yib qo'yish kerak ekan. Xo'p, buni narxini 10 ming deyilyapti. Bo'ladigan aka 10 ming yongan joyidan aka. Telefon qilasizlar, nasiyasini xudo xolasa ekranda raqamlar turibdi. Kelishasizlar bu narsalarimiz. Sizlarga yana bitta Viber bo'ladi. 2020 aslida sizlar ko'rib turgan Cobalt, Gentra to'g'risi. Cobalt Gentralar ichida yuraverib, Cobalt devoribman. Amerikankalar qo'yildi avtomashinaga, 3-chi pozitsiya avtomat, polni shumka qilingan. 2020 de qora baribir boshqacha chiqqan. O'ti udar. 66 ming yurdimi? 66 ming probegi bor, luks saloni. Chixol zavodchisi o'ziniki, akamdan bir bilamiz hozir. U ana Lenovo'dan qo'yilgan ekan, Tesla monitorimiz. Bari bor. Abagrev o'rindiq, oldor qanochamiz. Aka, o'zingiz mindingizmi buni, tirikchilikmi? Ha, o'zimizniki aka. O'zlariniki akami, do'stlar. Qani, bismillah. 1.5 motor avtomashinada gaz bor, injektor 4-chi pakaliniya, delkor akkumulyator. Mashinaning oldi ko'rinishi xudo xolasa yaxshini beryapti. Kraskasida chiziq bizig'lari qanaqa aka? Kraskasi yo'q, toza holatda, orqada optira. Xo'p, yaxshi, metani temir bo'lsa kerak, 2020-yil Gentraga ko'pamiz, ko'chib o'tib qo'yishmas. Orqa pollar ular zapasga 1.5 marta tushgan. Ma'lumot o'rnida. Akam buni summasi qanaqa ekan endi? 15 ming yo'lini qilib beramiz. Mashinaning ustida kelishilinadi, aka. 7 ming, 8 ming puli bor ham telefon qismi, variant ham qilamiz. 5 ming puli bor ham do'stlar, 2020. Qiziqib ko'ringlar, albatta bu eksklyuziv bo'ldi. Boshqa mashinaga bartarini qilamiz. Yo'q, pulga. Faqat pulga sotamiz. Telefon nomer? 90-lik. 368. Aha. 58 01. 368 58 01 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Mashina qayerdiki aka? Mashina shitda, Kirgilikniki. Kirgilikda mashinasi. Behizolat telefon qilaverasizlar akamizga. Bozoringizni bersang aka, salomat bo'lasiz. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarini yetkizdik. Aka, shu ma'lumot o'rnida bir suvda ko'rganmiz, uni ham eshitib beraylikmi? Suvda ko'rgan bo'lsa, necha pulni ko'rdi? Suvda aka, to'g'risini aytmaki, 14.5 ko'rdi. 14.5 ni ko'rdi, berilmadi do'stlar, mana sizlarga. Obunachilar, sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi avtomashinamiz 2020-yil Malibu. Juda qiziqarli mashina ekan. Xudo xolasa ekan, pulini yengil dedilar buni, shuning uchun ma'lumotlarni qo'ldan kelgancha yetkazamiz. Qancha yuradi aka? 40 ming probegi bor. Xo'p, avtomashina saloniga bir rasm solaydigan bo'lsa, adashmasam bu rostakan premier bo'ladimi shunda? Yo'q, 2 tur bo'ladi. 2 tur premier qilingan. Old faras boshqacha bo'lar, sekin. Xo'p, yaxshi. Abagrev sedini. Nu salon holatida buni katta o'zgarish ham yo'q. Urintirmay minilgan o'zi. Buna qimmat mashina minadiganlar juda bir urintirib olishmaydi. Holatiga qarab miniladi. Mana ikki turbina motor. Avtomashina old holati yuvilmagan, boshqa qilinmagan, o'zini holatda turibdi. 40 ming yurgan motor. Kraska pitnolar qanaqa aka? Mas qanotda pitno bor, bo'ldi ana. Akam ko'rsatgan joylarda pitno bor, behizolat. Ko'rsatib olasizlar. Qolgan joyi go'zal, o'sha aytib o'tdim, oldi fara premierlikida, orqada 2020-yil. Xo'p bo'ladi aka. Tushunmisizlar aka? Xo'p, orqa holatlar ko'rib tashlab qo'yishibdi. Yaxshi, endi o'zini holatida. Yuzal, chiroyli. Shittamiz aka. Ko'proq qonlardan ko'rsatyapmiz deymi? Balonlar yaxshi, xudo xolasa. Xolasi yaxshi, 40 ming yurganda. 40 ming yurgan mashina aka. Pulini yengildidik, kelishtirib aytaylik. So'ragan bo'q, xudo xolasa. 25.5 ming. 25.5 ming yo'li bor aka. Ha, albatta. Yo'li bor, kelishamiz. 25.5 ming. Buni hujjatlari qanaqa bo'ladi aka? Nomerda olib qolinadimi yo? Generalni qilib beralamizmi? Yo'q, olib qolinadi. Nomer xudo xolasi chiroyli ekan. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar, narx-navosini keltirib o'tdik. Telefon nomer 90 776 75 50.
97-76, 75-57 rakamlarına bağlanıp görürsünüz. Aka bunu vermeye geçeyim, değiştirip beyleyeyim mi? Ya soğuda bu mıydı mı hala? Hala soğudası bu mıydı? Açık neyse, uzun kızık kanından silahı bir anıqlaştırıydı oğlum. Soğudasını kuluyorsunuz telefonu kulu. Dostlar, Gentra'nın birinci pozisyası 2020 yıl. Kaç yürüdü? 62.000 probegi bor. Salondan boshlaymiz. Ko'rsatishda chexol zavodskiy. Oyoqdagi rezinkasi bor. Gaz 4-chi pakalini ekan. Propan metanligini hozir aniqlashtiramiz. Katta ehtimol bilan metan bo'lishi kerak bu. Magnitofonlar salon holatida o'zgarish qilinmagan. Shu oyoqdagi yerda ko'richani tashab qo'yishgan. Shunchalar bor mashinada. Bismillah. 1.5 motor aytib o'tganimizdek. 4-chi pakalini italyanskiy metan akkumulyator degandek yaxshi chiroyli holatda. Hop, aka krasiya chiziq chiziqli toza mashina. Krasiyasi toza, orqasi to'lli. Metani bor, bo'ldi olmay aka. Zapas balonlari joyida, xudo xolasa. Zapas balonlari joyida, bo'ldi. Buni krasiyasi toza ma'lumotlari yetkizdi. Balonlar almashgan va yumshoq balon qo'yilgan. Puli qanaqa edi aka buni? Puli aka 12 deyapti, shu beramiz aka. 12 dan yo'lini qilib beramiz aka. Ustida gaplashamiz, telefon qilinglar, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Bir boshqa mashinaga bartiri? Yo'q. Yo'q, pulni sotamiz aka yoki bo'lmasa 6-7 ming puli bo'lsa. 6-7 ming puli borgan, bita uradi do'stlar, 2020 yil Gentra. Telefon nomeri? 90 98 58 01. 368 58 01. Bozorini bersan aka, xudo xolasa sizlarga yana ko'rsatgan Gentramiz bo'ldi. Bundan tashqari olgan tashlaydi albatta syomka qilganmiz Farg'ona mashina bozori ko'rinishi sog'inganlar uchun albatta mana qator ko'rib olishlari mumkin bozor. Assalomu alaykum kanal a'zolari, mana bugun sizlarga необычный dizaynda yaratilgan Matiz 2014 yilda ishlab chiqarilgan Matizni taqdim qilamiz. 2014 yılda ishlab chiqarilgan 129 ming yurgan mashina Euro Export variant bo'lgan prostoy gidravlika. Hozir sizlarga tashqi ko'rinishini havola qilyapman e'tiborlaringa. Hop. 2014 yılda ishlab chiqarilgan, motor korobkalar ochilmagan Euro Export variant. Yangicha dizaynda yondashilgan. Hop, mana oldilarini ko'rishlaringiz mumkin. Red line qilingan oldi bamperlar. Oldi bamperlar red line bo'lgan. Hop, endi salonga o'tadigan bo'lsak. Hop, salon qismini ko'rsatyapman. Salon qismlari Aqua print bo'lgan. Salon qismlari Aqua print bo'lgan, polностью. Hop. Mana tomlari kojinni qilib tikilgan. 204 mers barlar qo'yilgan. Mana probegini ko'rishlaring mumkin. Halol yurgan probegi 129557. Mashinani kraska qismlari. Qora bo'lgan mashina oldin Golgonovskada ishlagan bolaning mashinasi bo'lgan. Qoradan oqqa perevod bo'lgan. Xo'p, tashqi ko'rinishlarini ko'rdilaring, mana diskalari ham. Hop. Mana bu qora qismlarini qaranglar, ko'rinyaptimi yo'qmi sizlarga? Xamelion kraska sepilgan, quyoshda yaltiraydi. Hop. Orqalari tonirovkalari tortilgan. Mana salon qismlari. Mashinani udari, kaltagi yo'q, butun mashina. Metani bor. Mana metan qismlari, metanskovich. Metanskovich. Mana mashinani hozirgi o'tib turgan holati, motor korobkasi ochilmagan. Prostoy gidravlika. 129 ming yurgani halol yurgan probega. Mashina
100% shumka bo'lgan, to'rtta eshik, pol, oldi bagaj qismlari shumka bo'lgan. Mashinani kam ko'sti yo'q. Narxi 4200 dollar kami bor. Variantga kelisha olmaymiz, bankdan tortib berishga kelishaveramiz. 20 million so'mgacha bank kredit ajratishyapti. 1.5 ming 1800 dollar puli borga qolganini bank qilib berishimiz mumkin. Mashina egasini o'zlarining nomida turibdi. Xohlagan dokumentlaring bo'ladi. Xo'p. Egalarining nomerini 97lik 940 0403. Bemalol telefon qilib o'zlaring gaplashishlaring mumkin. Mashina o'zlarining nomida, xohlagan dokument bo'ladi. Telefon nomerini qaytarib o'taman. 97lik 940 0403. Egasini o'zining nomida, o'zining qo'lida turibdi. Bemalol telefon qilib bog'lanishlaring mumkin. Hammaga rahmat, kattakon, sog' bo'linglar.